Lazgi raqsga jon bag'ishlaydigan musiqa. Ko'zga ko'rinmaydigan, ko'ngilda jonlanadigan simolar kamalagidir. Tana harakatlarida jonlangan ritm bu lazgi raqs surati. Amerikalik olimlarning tadqiqotlariga qaraganda, raqs ijro etganimizda inson miyasida ma'lum bir o'zgarishlar sodir bo'lar ekan. Natijada aynan shu paytda inson organizmining barcha qismlari ishga tushib, kichkina va katta miyachalar ko'magida chap yarim sharligi nutqning rivojlanishiga ko'mak berar ekan. Ma'lumotlarga qaraganda, bu til paydo bo'lishining ilk shakli hisoblanadi. O'zbek xalq raqsi hayotdagi turli voqealarni harakatlar orqali aks ettirib, ifodalovchi san'at turidan biri bo'lib qoldi. Bundan tashqari, raqs insonlarning ichki dunyosini aks ettiruvchi vositadir. Lazgi Xorazm xalq kuyi va raqsi. Kuy kichik muqaddima va uch qismdan iborat. Raqs sekin va oddiy harakatlar bilan boshlanadi. Oldin barmoqlar, bilaklar, yelka va keyin butun tana jondana boshlaydi. So'ngra birdaniga qo'l, oyoq, tana ishtirok etadigan murakkab harakatlar ulanib ketadi. Kuyning bir qismi takrorlangan holda raqs harakatlari almashib boradi. Kuy xarakteri o'zgarishi va surat tezlashishi bilan raqs tobora qizg'inlasha borib, keskin holda tamom bo'ladi. Erkaklar jangovar va qahramonlik ruhida va ayollar lirik, hazilomuz raqslari farqlanadi. Hozirgi davrda Xorazmda lazgi raqsining 9 turi mavjud bo'lib, ular qayroq lazgisi, dutor lazgisi, surnay lazgisi va hokazolar. Bulardan tashqari 20 asr o'rtalaridan boshlab so'z bilan ijro etiladigan turli ijrochilar tomonidan yallali lazgilar yaratilgan. Kimni sevar yorisan, Komiljon Otanyozov, loyiq, Ortiqotajonov, sani o'zing bir yona, Olmaxon Hayitova, Gal-gal, Bobomurod Hamdamov, Parang Romal, Otajon Xudoshqurov, Xorazmning lazgisi, Ortiqotajonov, O'yna O'yna, Karim Rahmonov, Ajoyib va boshqalar. Lazgining kuy va usullari yaratilgan. E'tiborlisi, lazgi asrlar osha o'zining go'zalligi va maftunkorligini yo'qotmasdan dunyo sayyohlarini o'ziga rom etib kelmoqda.